Assalamu alaikum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan saminon va jenshen, ozdiradigan alfadiya, cho'rni timin maslasi, cho'rni timin kapsulasi garantiyasi bilan birga oqdoq, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar, Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum azizlar, sizlar uchun kutilmagan surprizlarni ko'rsatishda davom etamiz. Bugun Namangan viloyati Norin tumaniga qarab yo'l oldik. Chunki tashrifimiz bo'yicha seni ko'rayotganimiz kerak. Obunachilarimiz orasida chiroyli niyatlarni qilishgan ekan. Azizxon, katta bo'lsam dadamga avtomashina sovg'a qilaman deb. Bu ko'rgan avtomobillarning Damas avtomobili. Hozirgi kunda biz Namangan avtosalonidan avtomashinani chiqardik hamda kutilmagan surpriz qilib, dadalarning tug'ilgan kunlari bilan qolaversa, payg'ambar yoshiga kirganlar bilan birgalikda sizlar bilan borib tabriklashga harakat qilamiz do'stlar. Niyat qilgan insonlar bo'lsa, kommentariyada o'z fikrini o'qizinglar, yozib qoldiringlar do'stlar. Xo'sa, sizlarni ham mana shunday yaxshi kunlaringizda xizmatdamiz. Nima desam bo'ladi do'stlar? Svijiy Damas, novi bo'lsa avtomobil avtosalondan shu yergacha yurib keldik, minib keldik o'zimiz ko'rayotganmiz. Ya'ni yangi mana shu Damas avtomobilni birgalikda borib, sizlar bilan birgalikda borib olib o'tamiz. Birgalikda borib ko'rsatishga harakat qilamiz. Otalarning ismlari o'zimcha aytaman, ismlar chiqib qoldi, shuning uchun o'qib eshittiraman do'stlar. Xo'p, Azizxon, otam Habibulloh, onam Matlubaxon, jiyanlar Rossiyadan ulug'laringiz, Azizbek, Ulug'bek va katta keliningiz Gulshanolar nomidan tabriklab qo'ying deb. Akajon, xudo xohlasa hech ham xafa bo'lmaysiz. Siz musofirda yurtda yurib, ana shunday ota-onangizni rozi qilib ishlab yuravering. Biz sizning nomingizdan xudo xohlasa qo'ldan kelganicha borib birgalikda tabriklab kelishga harakat qilamiz. Sovg'ani kattagi kichigi bo'lmaydi, kommentariyada noto'g'ri fikr muhofazasini yozish keragi yo'q do'stlar. Akamizning uylarida kerak bo'lsa Lacetti Gentra'lar bor ekan. Lekin otalari do'stlar Damas'ni yaxshi ko'rar ekanlar. Bir yangamlar bilan bir mayli, chetlarga chiqib, safarlarga chiqib, sanatoriyalarga bor dam olib, mana shu avtomobillar ko'rasizlar. Yaxshi kunlarga minglar do'stlar. Eng qizig'i endi boshlanadi do'stlar. Qolinglar, biz hozir uyga borib turib, hech kim bilmagan buni. Avtosalonni ham dadalar bilmaganlar. Shu sifatga mana ko'rayotganmiz, ya'ni uzunni chiqib keldik. 1-2 kunning ichida bizga mana amakilarning o'g'illari, aka ismingizni aytib yo'q qilib o'tiringiz. Davron aka. Davron aka yordam berdilar. Salonga ham aka bilan birga to'ra o'qiganmiz. Hozir birgalikda do'stlar olib chiqib sizlarga to'rashga, ko'rsatishga harakat qilamiz. Bunday bo'lsa, ketdik. O'zingizga katta duo qiling. Ketdik. Gelecek.
azakam xonadonlarga yetib keldik. Xo'p, bo'lsa, kutilgan fursatda yetib keldik. Eng qizig'i mana endi bo'ladi. Qara, yuravering ichkariga. Kere bu şeyin falan adam yine markete ne yapmak lazım. Çünkü bu kançalık kadirli gibi olurdu. Bana şey güllü parçalıklarınızın olmadan kalmak lazım. Rahmet. Kova kadirsiz. Evet. Mırlar uzun olsun. Mahkeni gönlü Aka, xudo xohlasa mana tadingiz o'g'lariga yetib keldik. Yig'lamang, nimaga nega yig'lasiz? Bu yoqqa salqinga to'ying, to'g'ri. Bu kecham bu quvonch ko'z yoshlari bizga yetib oldingiz. Rahmat. Rahmat. Rasmiyatimiz. Opa, bo'lmadi. Vallahi yan körümce sorulsun, toplanınca bereket versin. Omi. Oşlar da izlenim ki ben kirinimizden bir yerde görüp bizden ki hut şükürlerden koç kardeyi okullarda. Ne kirası gelmeyiz? Bu yüzden de uçuruz. Yağız kirelerden koç kardeyi okullarda. Yağız kirelerden koç kardeyi okullarda. Yağız kirelerden koç kardeyi okullarda. Yağız kirelerden Soğukhanı katsak çekip olmayabilirim. Ya. Soğuk olsa ha bu dava zaten elinde. Sizden bir kere bizi bildirmedik. Ata salon gibi olup durup bana dokumentasyonlar gibi. Rahmet. Kim o? Menge katkı. Mana o'zingizni nomingizga qo'l qo'lsa rasmiylashtirib, chiroyli qilib qo'ydik pasportingiz. Rahmat. Mana shuni shprapkasi, xudo xohlasa, bir haftaning ichida avtosalonga borib turib, yoki bo'lsa gayga borib, nomer qarab telefon qilib qo'yib olasiz. Rahmat. Rahmat. Yo'q, ketamiz. Hozir endi bitta ishi bor. Akaga vaqt telefon qilaman deb va'da beruvdi. Alo. So'radi, aerobekka deyapti. Yok, bizde internetimiz olmadı. Ana bu arkiyonu yaptım, az bekle. Rus dadiz maktanı da kızım Rus şiirlerim bile değil mi? Ailemiz ben hemen çıkartarımızdan hata olmayacak. Arkamızda kosun kollarımız. Kolam demesin yüzü bende. İlahi. Rahmet. Rahmet. Ne yaşı girdiniz? 64. 64 diye. 60'tan uçtuyuz. Zoma olursa ağamlar olacağım. Bir başka olacağız. Buna kıyoruz ki hamile yaptırılmıyor.
Rahmet endi shunchalik bo'ganiga. Hamisha topganiga Alloh baraka bersin. Qo'shqanlarim ham qo'shaqarsin, o'g'il qizlari ko'p bo'lsin. Hamisha yaxshi yurishaversin. Xursandchilik bo'lishaversin. Rahmat. Xondoringizda ham hamisha mana shunday to'y tantana. Rahmat. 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 Bop. Alo. Ulug'bekka assalomu alaykum. Rahmat, charchamasdan azxonman. Xudo xohlasa xonadoningizga keldik aka. Dadajonga xudo xohlasa sovg'ani topshirdik. Eson-omon yetkazdik. Video qo'ng'iroqdan iloji bormi chiqishi? Chiqing video qo'ng'iroqdan. Batterikalar. Yashicha siz qing deyapti-da zaryad. Endi video nima? WhatsApp kanalda to'g'risida maslahat. Nomerini o'chirsangiz. 7 Hazır dostum. Yine bir bora selamun aleyküm. Kandesiz. Konudan izlemiz. Dedi izler. Bu da babası. Gepler iz. Nasıl gepler olayın? Olayın kurturuttular. Onu izlemek. Gepler iz. Yılan ne demek ya? Bir bana oğluyuz kurturuttular. Ulugu beyke. Kattakım Rahmat. 735. Rasim, musofirda yurup, halol ishlab topgan pulingizga mana otingizdagi mashina sovg'a qildingiz. Kattakon rahmat. Ko'plab insonlarni ko'ryapmiz aka, pulni topadi, sifat qiladi, narsa qiladi. Juda ham xursandmiz aka. Ko'rgan mahalla ko'p, uni qo'shni hamma juda ham xursand bo'ldi. Azbek, rahmat. Rahmat. Endi nima qilsa? Bo'lsa so'rab qo'y. Uydagilar hammasini yaxshi so'rab qo'y. Duo qo'ying, xolos. Topkaniga albatta berasiz. Mana bu raqam. Topkanlaringizga Alloh baraka bersin. Qo'shqaning bilan qo'shaqaringiz. O'g'il qizlaring ko'p bo'lsin, hamisha topganlaringga Alloh baraka beraversin bolalaringiz. Hamisha xursandchilikda ko'rishaveraylik. Rahmat bolam, tanlaring sahat bo'lsin, rahmat. Uchovlaringga ham rahmat. Hajayina sog' bo'lsin. Aloqadamiz, joningiz omon bo'lsin. 3000 ga bor. Bo'pti, rahmat. Kitob qilib beraman, kelaveringlar. Kelamiz biz yana boshqa. Bir tashlar. Men sahna qilaman. O'zlari kelsana bir xotirsam. Ha, yetkazasan. Kechamiz qachon mashaqqa yo'lingizda. Ova deb kelyapti. Nomerni sahnaga qo'yib qo'yaman. Ulug'bek aka, Azbek aka, kattakon rahmat. Xursandliklarni qarang, hali ko'z yoshlari to'xtamadi. Bu xursandliklardan. Tomchan archak. Azizlar, yana bir bor barchangizga kattakon rahmat. Bu videolarni tanishlarga, do'stlarga tarqatinglar. Mana shunday xalqimizni otalarga, onalarga mehribon insonlar ko'paysin. Rahmat kattakon. İftar ketkenlerden yaxshi bo'ladi. Bo'pti, rahmat. Bo'pti. Chiqolar.
Oğlum borgul koksun kirib yilsinda mehnatların rohatların kursinda onam bilan birga davron sursinda men dadamdan boyman chunki dadam bor.